Prezidentin saylovoldi dasturi qolgan partiyalarnikidan kengroqligini bir minut ichida qisqa qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Lidebdan boshlaymiz. Eng yomoni aytaylik, sifatsiz tovarlarni ishlab chiqarganlarni jinoiy javobgarlikda ma'muriyga o'tkazish kerak deyilgan fikr bor. Xo'p, sifatsiz tovarlar ishlab chiqarilgan bitta tadbirkor, lekin uni iste'mol qilayotgan 1000, 10000, 100000, 2 million aholini manfaatlari qayerda qoladi? Ya bundan tashqari xo'jalik sudlarida murojaat qilish tartibi, xo'jalik sudlariga faqat yuridik shaxslar murojaat qila oladi. Bir chekka tumanimizdagi, qishlog'imizdagi oddiy fuqaroning huquqlari qayerda qoladi degan savol bor. Milliy tiklanish demokratik partiyasi gaplar umumiy deyapmiz-u, lekin o'zlaringiz bor narsani velosiped qayta ixtiro qilgandek, saylovoldi dasturiga narsa kiritilgan. Ya'ni jabrlanuvchining arizasi bilan jinoyat ishini qo'zg'atish institutini joriy etish kerak deyilgan. Joriy etish. Bu narsa bor. Jinoyat protsessual kodeksining 325-chi moddasida 94-chi yilda kiritilgan bu narsa. Bor narsani yana biz shuni qilmoqchimiz. Bor-ku bu. 20 yil oldin bo'lgan-ku. Xalq demokratik partiyasi haqida gapiramiz. Umuman gapirmasa ham bo'ladi. Bor yo'q 3tagina masala kiritilgan xolos. 3tagina sud huquq. U ham bo'lsa bittasi bor narsa. Ya'ni ijtimoiy kam ta'minlangan aholi qatlami sudga da'vo arizasi kiritayotganda kamaytiraylik davlat bojini. Ye baraka topkurlar. Fuqarolik protsessual kodeksining 110-chi moddasida yozib qo'yibdi aniq qilib. Mulkiy imkoniyati kam bo'lgan fuqaro sudga da'vo arizasi kiritadigan bo'lsa, sud uni butunlay ozod qilishi mumkin degan. Sizlar kamaytiraylik deyapsizlar. Yoki bo'lmasam zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish. Bor bu narsa xo'jalik protsessual ishlarida 1 sentyabrdan boshlab video konferensiyalar aloqaga kiritilyapti.